Barchaga assalomu alaykum. Sizlar bilan Megatovuz. Bugungi video roligimizda davlatimiz prezidenti Shavkat Mirziyoyev fuqarolik aviatsiyasi aeroporti qurilishi bilan tanishdi. O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyev 28 iyul kuni Toshkent Sharqiy aerodromi negizida qurilayotgan aeroportni ko'zdan kechirdi. Bu haqda prezident matbuot xizmati xabar berdi. Bu yerda fuqarolik ishbilarmonlik aviatsiyasi tashkil etish bo'yicha 2017 yil 30-iyulda prezident qarori qabul qilingan edi. Davlat rahbari o'tgan yil bu yerga kelib ketib, mazkur aviadromni qayta qurish bo'yicha loyiha taklifi bilan tanishgan edi. Bugungi kunda aeroportda qurilish ishlari jadal olib borilmoqda. 4 km uzunlikda 2 uchish-qo'nish yo'lagi, samolyot to'xtab turish uchun anger va peron, yuqori darajadagi detallatsiyalar, ishbilarmon va doiralar vakillari va soatiga 1000 nafar yo'lovchiga xizmat ko'rsatuvchi terminal va bunyod etish rejalashtirilmagan. Prezident bu aeroport nafaqat bugun, balki kelajak uchun barpo etilayotgani shu bois uni uzoq o'ylab, sifatli va xavfsiz qilib qurish zarurligini ta'kidladi.